Otabek Shukurov jamoasi mag'lubiyatga uchradi. Eldor Shomurodov Fiorentinaga o'tishi mumkin. Jaloliddin Masharipov PSG'ga qarshi o'ynamaydi. Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazida futbol olami kanali va biz tezkorlik bilan davom etamiz. Aziz do'stlar, ushbu dasturimizga bir dona like tugmasini albatta bosib qo'yishni unutmang. Biz esa ko'p cho'zmasdan boshlaymiz. Otabek Shukurov zaxiradan maydonga tushgan o'yinda Fotih Qaragyumruk mag'lub bo'ldi. Turkiya Kubogi doirasida Fotih Qaragyumruk Istanbul Beşikşehir uchrashuvi yakunlandi. O'yinda mehmonlar g'alaba qozonib, keyingi bosqichga yo'l oldi. Hamyurtimiz Otabek Shukurov esa o'yinga zaxiradan qo'shildi va 11 metrlik jarima zarbasida adashmadi. Al-Nasr Al-Hilol qo'shma tarkibidan Masharipov o'rin olmadi. 19 yanvar kuni Ar-Riyodda Al-Nasr hamda Al-Hilol yulduzlaridan tashkil topgan qo'shma tarkib PSG'ga qarshi o'rtoqlik o'yinida maydonga tushadi. Qaydnomadan Cristiano Ronaldo bilan birga Musa Marega, Anderson Taliska, Andrea Carillo, Mateus Pereira, Luis Gustavo kabi legionerlar o'rin oldi. Ammo Jaloliddin Masharipov ro'yxatga kiritilmadi. Darvozabon David Ospinada esa jarohat bor. Eslatib o'tamiz, bo'lajak uchrashuv Toshkent vaqti bilan 22:00 da boshlanadi. Ushbu uchrashuvni siz Telegram kanalimiz orqali jonli efirda tomosha qilishingiz mumkin. Kanalga o'tish manzili kommentariyada ko'rsatilgan. Fiorentina o'z e'tiborini Shomurodovga qaratdi. Fiorentina futbol klubi qishki transfer oynasida hujum chizig'ini kuchaytirish haqida o'ylamoqda. Sababi, jamoa forvardlari Luka Yovich va Artur Kabral u qadar samarali harakat qila olishmayapti. Shu bois, binafsha ranglilar Roma safida yetarli o'yin amaliyotiga ega bo'lmagan hujumchilar Eldor Shomurodov va Andrea Belottini diqqat bilan kuzatishmoqda. Kanalimizning doimiy hamkori AdinExpert Bookmaker kompaniyasi sizga katta koeffitsentlarni taqdim etadi. Kiring, ro'yxatdan o'ting va o'z omadingizni sinab ko'ring va 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Omad manzili kommentariyada bo'ladi. Roma sport direktori Shomurodov transferiga qisqa izoh berdi. Roma va Torino klublari sport direktorlari bugun Milan shahrida o'zaro uchrashib, hujumchi Eldor Shomurodovning transferini muhokama qilishdi. Rimliklar sport direktori Tiago Pinto ushbu masalaga qisqacha izoh berdi. Kelishuv amalga oshmadi, dedi Pinto. Eslatib o'tamiz, turinliklar 27 yoshli futbolchini ijaraga olish variantini taklif qilishayotgan bo'lsa, Roma to'laqonli transferni istamoqda. Bugun tunda Real Madrid Ispaniya Kubogi doirasida Villarrealga qarshi maydonga tushadi. Ushbu uchrashuvni o'zbek telekanallari jonli efirda namoyish etmaydi. Biz siz uchun ushbu o'yinni Telegram kanalimiz orqali jonli efirda namoyish qilamiz. Kommentariyadagi silka orqali Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Muammolar girdobida qolib ketgan Real Madrid ushbu o'yinda g'alaba qozona oladimi? Sizningcha bu o'yinda qanday hisob qayd etiladi? Fikrlaringizni izohga yozib qoldiring. Biz esa siz bilan hozircha xayrlashamiz. Yaqin soatlarda yana g'oyibona ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Bizdan uzoqlashmang.